5 ta bonus bo'lgan. Yangi narsaga yana 5 ta bonus bo'lgan. Labo kimdan bu? Olsak bo'ladimi videoga? Yili? 24. Akalar, заводской. Hop, 146 ming. Ko'riklar, hamma yog'i joy joyida, audio sistema o'zi. Assalomu alaykum. Hozir bunday o'taman o'zi. Bo'ldi. Bu ja qo'rqitadigan ekan bu. Yili nechi buni? 22. Ko'rinib turibdi. Ideal Bozorda holatda. yo'q. Bo'ldi. Bu garant. Bozorga aylanib chiqsangiz ham yo'q. O'zi постоянно Ashu akamdan ko'p syomka qilaman. Постоянно toza, yillari yangi shunaqalarni olib chiqishadi. Заводской lar faqat bo'ladi. 22 ham o'yda turibdi. Tayyor, a? Ha. Bir olgandimi nechi 30 mi qanchadir ham yurgan xolosda. Xuddi anavi samolyotda olib kelib tashlab qo'yganga o'xshaydi. Xo'p, sotilib ketdi o'sha o'rnida. 20 22miz bor. Ertaga tayyor bo'l. Tunga qadar. Telefon. 2000 puli borga. 2000 puli borga 2-3 oygacha variant ham qilib beraveramiz deyishyaptilar. Telefonni bitta ko'rsatib qo'yaman, keyin oldilariga borib gapiraveraman. Hop, 324 ming sotildi. Sotildimi? Qanchaga ketdi bu? 5600 ketdi, 5600 ketdi. Sizdan? Necha yili? 16. Savdo bo'lyaptimi bu? 16. 16 akalar, Damas Labo holati bilan tanishtirib o'tdim. Jamsizlarmi? Ha, bizdan. 2025 hech bir. Salondan nomingizni yozamiz. Chifol, polet, ikkita shumka, ten, sumka, propan tayyor. Minishga tayyor mashina. Aka, buni qiziqqan akalarimiz bo'lsa, chaqaloq. Buni hech qanaqa kamchiligi yo'q, faqat bonusi bor. Bo'lishi ekan. Bo'lishi. Akam tas etib qo'ya qolishdi. 4000 bo'lishi, bo'lishi 4200 deyishdi. Bo'ldi, bo'lmasa shuda endi. Bitta telefon raqam qaytarib. Assalomu alaykum, Davron Tech kanali obunachilari. Namangan avtomashina bozoridan Labo qatoridamiz. Xudo xohlasa, yo ikkinchi yo uchinchi videomizni amalga oshiramiz. Birinchi ko'rsatadigan Labo avtomashinamizni e'tiboringizga havola qilamiz. Aka, yili nechi buni? 2008. Краска заводской mi bu? Yo'q, заводской emas. Заводской emas, Ha, Damas qilingan. Damasni Labo qilingan. Ha, Damas Labo. Xo'p, audio sistema joyida, gazlari o'rnagan, akalar, bar, chexol, hamma yog'i zo'r holatda. Yurish turishi, mos, korobka, motor. Muammo yo'q, ha? Задний мост ovoz yo'q, motor yangi remont, noldan qilingan. Orqa borti Seyflarimiz заводской bosilgan orqa bort. Заводской. Xo'p. Tentlari Tent Bortlari? ruxsati bor, tentdan muammo yo'q. Kelishib bo'lsa qilib beraylik. Bo'ldi, kelishib qolsa qilib beramiz deyishyaptilar. Akalar, qiziqqanlar bo'lsa bosib yuboramiz. Listlarni mehr bilan chiroyli qilib o'rab qo'yishibdilar. Gazlar o'rnagan, hamma yog'i joy joyida. Yurish turishda hech qanaqa muammo yo'q. To'rttala ballonni yangi deyishyaptilar. Narxi 5000 ozmon tushib beramiz aka. 5 ozgina kelishamiz. Variant barter. Yo'q, faqat Yo'q. naqdga dokumentdan muammo yo'q, любой dokument bo'ladi. Telefon 97lik 97 047 047 45 55. 45 55 ga aloqaga chiqinglar. Bizni kanaldan chiqsa kelishtirib beramiz, chiroyli qilib. Kelishtirib beramiz. Bozoringizni bersin. Mayli, aka. Bunisi kimdan? Aka, videoga olsak bo'ladimi? Bo'l, bozoringizni bersin. Ana, sotildimikin bu? Sotildimi? Qanchaga ketdi? Yili? 19. 19? Qanchaga ketdi? 6000 tekkiziga ketdi. Xo'p. Заводской ekan, list tashlab qo'yishgan, gazlari to'rttala balon yaxshi. Xo'p, yurganini bilmadik xullas. 2019 6000 ga ketdi. Aka, videoga olsak bo'ladimi? Sizniki nechi? Sizni nima qilamiz? Mana shu Labo kerak bizga. Yili 2006. Akalar, Damas Labo avtomashinasini e'tiboringlarga havola qilamiz. Ko'ringlarchi, qiziqqanlar bosib yuboramiz. Xo'p, holati ballonlari yaxshi. Xo'p, bu yoqda gazlari o'rnagan akalar. Xo'p, усиление qilingan ekan shekilli, chiroyli qilib. Bo'ldi aka. Audio sistema joyida, 974 ming. Чехол bar. Salon holatiga gap yo'q. Tent bortiga ruxsati bor. Kelishib qolsak, xudo xolasa qilib beraveramiz ama. Narxi? Narx 4000 qilib beramiz. Oxir qilib beramizmi? 4000 qilib beramiz oxiri. Tayinlanmaganmi aka? Tayinlangan. Tayinlangan. Dokument hamma yog'i cho'tki bitadi. Telefon 93 913 93 913 79 96. 79 96. Bozoringiz bersin aka. Bunisi kimda? Yili nechi buni? 2009 akalar, navbatdagisi ham Damas Labo avtomashinasi. Gazlari o'rnagan, hamma yog'i joy-joyida. Qiziqqanlar bo'lsa bosib yuboramiz. Ichki salon holatini bitta ko'rsatib o'taman. Чехол bar, hamma yog'i joy-joyida. Salon holatiga gap bo'lishi mumkin emas. Audio sistema joyida, 520 ming. Xo'p. Orqa tomondan bitta ko'rsatib o'taman-da. Narxi nechi pul buni? 4200. Kami bor. Bo'lishimi? Ha, bo'lishi ekan. Bo'lishi. Akam tas-tas etib qo'ya qolishdi. 4000 bo'lishi, bo'lishi 4200 deyishdi. Bo'ldi, bo'lmasa shuda endi. Bitta telefon raqam qaytarib yuborasiz. 90 93 913 79 96. Qaysi biri yurakka jiz etgan bo'lsa tez bosib yuboramiz. Holati yaxshi ekan. To'rttala ballonlari yangi, gazlari o'rnagan, yurish turishda hech qanaqa muammo yo'q deyishyaptilar. Bozoringizni bersin aka. Xo'p. Aka, videoga olsak bo'ladimi? Ha, egalari boshqami? U yoqdagilar emasmi? Videoga olsak bo'ladimi? Yili nechi buni? 2009. Mashina yurib turibdi akalar. Qiziqqanlar bo'lsa bosib yuboramiz. Xo'p, Damas Labo 2009. Yaxshi. Mashinamizni yurib turgan. Чехол bar, hamma yog'i joy-joyida, magnitofonimiz yo'q ekan, 274 ming. Salon holati yaxshi holatda. Tent bortiga ruxsati bor-a? Tentlarimiz bormi? Tent qilib beramiz. Kelishib qolsak qilib beramiz-a? Narxi? 4,5 ming debdi, olib berib beramiz. 4,5 kelishamiz. 273 ming, 2009-yil. Generalniy bo'ladi, afrumdan bo'ladi. Generalniy оформить bo'laveradi. Variant ham bo'ladi. 2000 puli borga. 2000 puli borga 2-3 oygacha variant ham qilib beraveramiz deyishyaptilar. Telefon 94 504 52 50. Aloqaga chiqinglar akalar, qiziqqanlar bo'lsa. Ustamisiz? Akamizni o'zlari usta ekanlar, qiziqqanlar bo'lsa bosib yuboramiz. Yili yangiroqlari ham bor ekan. Xullas, bitta bu emas, bundan boshqa labolarimiz ham bor. Yasab beraveramiz deyishyaptilar. 2000 puli borga 3-4 oyga variantga qilib chiqaraveramiz deyishyaptilar. Aka, bozoringizni bersin. Bosib yuborsak bo'ladimi? Aka qaramadilar. Ye, ana. Videoga olsak bo'ladimi? Yili nechi? 10. Xo'p, 2010. Qiziqqanlar bo'lsa bitta ko'rib yuboringlarchi. Mana 2010 dan yuqori bo'lsin deganlar ham ja ko'p chiqyapti-da, kommentariyada yozishyapti. 2010. Bitta holati bilan tanishtiraylikchi sizlarga. Ballonlarimiz yangi, soqollari ham ketmabdi. Xo'p, gaz benzin ha? Tenti bortiga ruxsati bor ha? Yurish turishlari, seyflari bor ekan akalar. Gazlari o'rnagan. Xo'p, 479 ming audio sistema joyida, chexollari, barlari, обшивкаларni qilib qo'yishgan chiroyli qilib. Ko'riklar tashlangan, past holati Lenin. Narxi necha pul aka? 5200. 5200. Kelishamiz. Variant barter. Unisiga ham kelishaveramiz. Telefon 94lik. 154 154 0090. 0090 ga aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar. Xudo xohlasa chiroyli qilib berishadilar. Ha aka? Bozoringizni bersin. Xo'p. Bu kimdan? Babon egasi kim ekan? Yo'q ekan bular egasi. Xo'p, ma'lumotini olaman desam. Bu kimdan ekan bu labon egasi? Sizdan? Necha yili? 16. Savdo bo'lyaptimi yo'q? Yo'q. 16. 16 akalar, Damas Labo holati bilan tanishtirib o'taman. Xo'p. 13 ballonlar taqib qo'yilgan ekanda, o'shanga katta ko'rindi ballonlar ko'zimga. Umuman baland qilib qo'yishibdi, zo'r qilib qo'yishibdi. Xo'p, gaz benzin ekan. Gaz benzin anti sistema. Xo'p, 491 ming. Ana. Qaysinga savdo bo'lyapti? Ha, mana laboyimizga savdo zavodskoy ekan. Zavodskoy, xo'p. 324 ming, 324 ming bo'lsa. Xo'p, 18 ekan. 18 324 ming yurgan ekanmiz. Avchi sistema joyida ekan. Kelishmadilar shekilli. Mayli. Mana shuni tugatib qo'yaylik sizlarga chiroyli qilib. Yurish turishlari Jim, most talab motorlar zo'r. tiniq, a? Tiniq. Benzin gaz yuraveradi. Xo'p, tent portiga ruxsati bor. Bor. Tentimiz bormi? Bor. Tentimiz ham bor. Akalar, bosamiz 13 ballonlarni taqib qo'yishgan. Tiniq. 13 ballonlar taqib. Va boshida ham bir gabariti bir boshqacha katta bo'lib turibdi-da. Narxi 5,5 desa kam o'tib beramiz. Variant barter. Damas barter qilamiz, variantga yo'qroq. U yilini farqi yo'qmi? Yo, yilini farqi bor. 10 dan tepada bo'lsa almashtiraman. 10 dan tepada bo'lishi kerak ekan akalar. Telefon 93lik 93lik 948 948 46 00. 46 00 ga aloqaga chiqinglar. Bizni kanaldan chiqsa kelishtirib beramiz, chiroyli qilib. Bosib yuborasizlar akalar. Xudo xohlasa. Holati yaxshi, Zo'r, xudo xohlasa. chiroyli holatda turibdi. 2018 ekan, akalar, kraska qanaqa ekan bunda? Aka. Ha, aka u yoqda ekanlar. Mayli, bitta ko'rsatib qo'yaman, keyin oldilariga borib gapiraveraman. Hop, 324 ming sotildi. Sotildimi? Qanchaga ketdi bu? 5600 ketdi, 5600 ketibdi. List tashlab qo'yishgan ekanda. Xo'p, gazlarni o'rnatib qo'yishibdi. Omon gazni ham mashina qilib. Sotilgan variantida endi. Telefon raqam qo'ymaymiz u. 5600 ga sotilibdi. Kraskasi qanaqa edi? Yo'q, yo'q. Suyagi butunida. Gap yo'q. Bozoringlarni bersin. Xo'p. Bu kimdan bu? Ertalab bu tomonga o'tmadim hali. Yo'q-a? 68. Ha, bo'ldi. Narigi videomda qo'ygan ekanman. Voy. Labo kimdan bu? Olsak bo'ladimi videoga? Yili? 24. Akalar, zavodskoy. Hop, 146 ming. Ko'ringlar, hamma yog'i joy-joyida, audio sistema o'z o'rnida. Erkalarimiz bilan. Xo'p, ko'ringlarchi, akalar, qiziqqanlar bo'lsa, ballonlari yaxshi holatda, salon holatini ko'rsatib o'tdim sizlarga. Xo'p, yurishida muammo yo'q-a? Yo'q. 24 qiziqqanlar bo'lsa bosib yuboradigan joyi. Xo'p, 164 ming yurganmiz, gazlarni o'rnatib qo'yishgan, list qadab qo'yishgan, moshina qilib. Chexollar qilib qo'yishgan. Заводской larni ko'rsatib o'tyapman aka. Narxi? Narxi 7200 ga tushib beramiz. 7200, kelishamiz. Variant barter bormi? Barter Damas bo'lsa boraveramiz. Damas bo'lsa barter ko'raveramiz. Telefon? 90lik. 90lik. 553. Aha. 20 70. 553, 90lik kodi bilan 553 20 70 ga aloqaga chiqinglar. 2024. Xo'p, narxni eshitdinglar, chiroyli qilib kelishtirib beramiz deyishdilar. Endi ja so'rab yubormadim краска sini, yangi bo'lganiga 24, краска si ham toza ekan. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, bosib yuboradigan joyi, lekin ranglari ham bir boshqacha bo'lib chiqishni boshladi o'zi. Bozoringizni bersin. Xo'p, kimdan ekan bu? Bu ham sizdan. Bu kimdan ekan bu? La bu. Akalar, sizlardanmi? Assalomu alaykum. Yo'q, bizdan emas. Refrigeratorlar bor ekanda, egalari yo'q ekan. U yoqda egalari yo'q ekan. Xo'p, aka, assalomu alaykum. Videoga borsak bo'ladimi? Yili nechi ekan? Ha. 2012. 2012. 2012 akalar, qiziqqanlar bo'lsa 350 ming yurganmiz. Xo'p, Damas Labo, ballonlarimiz yaxshi holatda. Ballonlar ideal holatda. Shumkalar. Xo'p, Leninov ko'riklar tashlangan, barimiz chuqur, hamma yoq holati yaxshi. Audio sistema joy-joyida. Aka, narxi? 4800 ga. 4800, kelishamiz. Ballon yangi, даже soqollari ham tushmagan. Soqol deydimi, ha, o'sha narsalarni? Gazlar o'rnatib qo'yilgan. Gaz benzin ketaveramiz, a? Tent portiga ruxsati bormi? Bor. Tent portiga ruxsati bor, akalar. Yangi, обкатка da bor. Tenti bormi? Yo'q, tent qo'yib beramiz kelishsa. Kelishib qolsak tentini ham qo'yib beramiz. Motori yangi, обкатка degan. Xo'p, yaxshi. Yurishlarda muammo yo'q deyishyaptilar. Qancha dedik buni? 4800. 4800, kelishamiz. Maroz 2010. Aka, olamiz. Variant barter? Barteri bor. Barteri bor. Ustamisiz? O'zingiz. Ha, tayyorlamam beramiz. Kami bo'lmasa 2006 bo'lishi kerak ekan, 2006. Telefon? 93lik. 93lik. 268. 268. 00. 00. 07. 07 ga aloqaga chiqinglar, narx-navosini kelishinglar. 2010. Zavod bilan birga bir qilib qo'yganmisizlar, bu заводской mi? Yo'q, yasalgani. Ideal holatda, to'rttala ballonni yaxshi holatda qilib qo'yishibdi. Mana bu ko'ringlar. Shu bomba salon holati ham ekan. Xo'p. 295 ming, audio sistema joy-joyida. Yo, shumkalari bo'lgan. Bu narxi nechi pul ekan bunisini? 2012. Bu ham 4800. 4800, kelishamiz. Bunga qanaqa bo'lsa, bunisiga ham xuddi shunaqa. Telefon raqami bitta qaytarib yuborasiz. 93lik. 93lik. 268. 268. 00. 00. 07. 07 ga aloqaga chiqinglar. Chiroyli qilib kelishtirib berishadilar, xudo xohlasa. O, ye, bu. Assalomu alaykum. Hozir bunday o'taman o'zi. Bo'ldi. Bu ja qo'rqitadigan ekan bu. Yili nechi buni? 22. Akalar, endi uni aytishim shart emas, signalizatsiyasi bor ekan. Assalomu alaykum. Xo'p, listlarni o'rab qo'yishgan chiroyli qilib. Ballonlarimiz, краска qanaqa? Краска toza. 2022, akalar, qiziqqanlar bo'lsa, xo'p. Mayli, ochmay qo'yavering, shart emas. Xo'p, signalimiz bor, ko'riklar заводской holatcha turibdi, barlari. 93 ming, audio sistema. Oh. Pul yo'qmi? Oo, ana. Yo, pulni zaryadga qo'ygan, ana o'chdi. Qo'rqitib yuboradigan ekanda. Moskvich porillatibdi-ku, o'shanga bu ham porillatib. Aka, narxi nechi pul? 7 kelishamiz. Variant barter? Naqd bo'lsa yaxshi. Naqd bo'lsa yaxshi. Kelishib qolishimiz ham mumkin, a? Bo'ldi, aloqaga chiqib yuboramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, заводской lardan ko'rsatib o'tyapman. 2022, краска si top-toza. Ideal holatda mashina xullas. Telefon 94. 94 lik 132 132 62 62 32. 32. Chiroyli qilib kelishtirib berishadilar, akalar. Bosib yuboraverasizlar. 2019. 2019. Zavodi Zavod. 8 000 окраска lar top toza. Tozami? Toza. Toza ekan, akalar. O, ballonlarimiz zo'r holatda. Zo'r Ideali. holatda. Eng zo'ri 48 ming yurgan, bozorda yo'q. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bozorda Yaxshimisizlar? yo'q. Xo'p, 48 ming. Yo'q, bozorda yo'q. 19, 19. Bu yurmagan ekanda, ha? Shuncha yildan buyon 48 yurgan bo'lsa, yurmagan ekan hisob. Xo'p, Plenum hamma yog'i bor, audio sistema joy-joyida, краска si top toza ekan, akalar. Bosib yuboradigan joyda, bosib yuboradigan joyda oldi holatidan bitta ko'rinishini ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Состояние ham zo'r holatda turibdi. И gaz yo'qmi? Gazni o'rtaga joylashtirib qo'yamiz. Ye, o'rtada ekan. Ha, o'rtaga qo'yib qo'yishgan. Nechta bu? 60 talik. Ikkitami? Ikkita 30 talik. Ikkita 30 talik. Listni Qilinma. bosib qo'yishgan ekan mehr bilan, chiroyli qilib. Qancha deyamiz buni? Buni 6800 dan barakasiga o'tib beramiz. 6800 barakasiga o'tib beramiz. Faqat Davron Tech kanalidan bo'lsa, ha? Ha. Bizni kanaldan chiqsa. Variant barter bormi? Ha, bu qiladigan mashina emas, ha, ko'rinib turibdi. Ideal Bozorda holatda. yo'q. Bo'ldi. Bu garant. Bozorda aylanib chiqsangiz ham yo'q. O'zi постоянно Asho akamdan ko'p съёмка qilaman. Постоянно toza, yillari yangi shunaqalarni olib chiqishadi. Заводской lar faqat bo'ladi. 22 ham o'yda turibdi. Tayyor, a? Ha. Bir olgandimi, necha 30mi qanchadir ham yurgan xolosda. Xuddi ani samolyotda olib kelib tashlab qo'yganga o'xshaydi. Xo'p, sotilib ketdi o'sha o'rnida. Hozir 22 miz bor, ertaga tayyor bo'ladi, tunga qadar. Telefon 93lik. 93lik 77 777 38 22. 38 22 ga aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishaverasizlar. Holati yaxshi, endi nima deymiz, endi bir kamchilik ham topganimiz yo'q. Holatda 2009 bo'lsa ham yurgani hech qancha emasda. Bu shu, ha, 2019. Endi shuncha vaqt oralig'ida bu normal yurib qo'yish kerak-da. Lekin gap yo'q, zo'r. Akamizdan doim yaxshi narsalar chiqadi. Akalar, bozoringlarni bersin. Xo'p. Bu yoqda yana bittamiz bor ekan. Jamsizlarmi? Ha, bizdan. 2025 без пробег. Salondan nomingizni yozamiz. Чехол, полит, ikkita шишунка, тент, sumka, propan tayyor. Minishga tayyor mashina. Aka, buni qiziqqan akalarimiz bo'lsa, chaqaloq. Buni hech qanaqa kamchiligi yo'q, faqat bonusi bor ekan. Bitta ko'ramiz bonuslarni. Sizlarga bitta-bitta sanab beraman. Bitta-bitta sanab beraman bonuslarni. Xo'p, 79 yurganmiz, kilometr 79. Qaranglar, birinchi bonusi обшивка lar. Leninum qadalgan чехол lar. Xo'p. Yaxshi, gazlari o'rnagan, ha? Ha, propan o'rnagan. Propan. Zo'rlar. Шумка ham qo'yganmizmi? Ha, Шумка ham qo'yib qo'ygan ekanmiz. Bonus qiziqqanlar bo'lsa, faqat bonusi bo'lyapti. Mana shu лобовой imizda faqat bonus bo'lyapti. Propan, benzin. Voy voy voy. Yangi narsa barib boshqacha bo'ladi-da, ko'rinishlari. Narxi Narxi 8700, barakasiga o'tib beramiz. 8700. Telefon bitta qaytarib yuborasiz. 91lik. Xo'p. 767 15 15. Aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar. Voy voy. Ay, bitta narsa esdan chiqibdi. Listni ham qadab qo'yishibdi-da. Listni Ana. qalindan qadar. Listdan qadab qo'yishibdi. Ha, ko'ringlar. Yangi narsa baribir boshqachada. Oh, oh, oh. 79 yurganmiz xolos, 79 kilometr. Salafanda boru, домкрат, ключ, hamma yog'i joy joyida. Voh, Xudo xohlasa, ha, mazza qilib minish nasib qilsin. Ko'ringlar, zo'r. Aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar, Davron Tech kanalidamiz, murojaat qilsanglar, birini ham chiroyli qilib kelishtirib berishadilar. Bozoringlar ham bersin. Xo'p. Bu yoqda yana bitta zavodskoyimiz bor ekanda. Zavodskoyimiz bor ekan. Kimdan ekan bu? Assalomu alaykum. Videoga olsak bo'ladimi? Yili? 17. Kraska? Kraska petno bor, ikkita stoykada. Strashniy joyi yo'q-a? Strashniy joyi yo'q-a? Yo'q. Akalar, zavodskoylardan ko'rsatib o'tyapman. Bu yoqda yengil kraskamiz bor, shu petnolarimiz. Xo'p, listlarni tashlab qo'yishgan ekanlar, chexollari. Xo'p, magnitofonimiz yo'q ekan. 170 ming yurganmiz. Qiziqqanlar bo'lsa, tez aloqaga chiqamiz, narx-navosini kelishamiz hozir. Xo'p. Gazlari o'rnagan. Narxi? Narxi 6 ga o'tib beramiz. 6 ga o'tib beramiz. Variant barter bormi? Yo'q, naqdga sotamiz. Faqat naqdga. Dokumenti zo'r, a? Dokumenti zo'r, yangi ham chiqaveradi. Telefon. 90lik. 260 88 34. Aloqaga chiqinglar, narx-navosini kelishinglar, akalar. Zavodskoylarni ko'rsatib o'tyapman. Shu kesam o'zi polni zavodskoy bo'lib ketyapti bu yog'i. Bozoringizni bersin aka. Bunisi kimdan? Bu qaynoxona kerak. Bu qo'yilgan bo'lsa kerak. Qo'yildimi ekan? Bo'ldi. Qo'yilgan bo'lsa sotildimi bunisi? Alloh qilib beradimi? Ha. Xo'p. Gapirishni ham xohlashmadi. Mayli. Bozorlarni berishsin. Biz Bu kimdan bu? Kimdan aka? Labo kimdan ekan bunisi? Sizlardanmi? Videoga olsak bo'ladimi? Yili nechi? 25. Akalar, chaqalog'i, tinig'i. Xo'p, men zavodskoy tomoniga o'tsamchi, maza qilib yuboraman-da. Chunki zavodskoy tomonida hech qanaqa minusi bo'lmaydi, faqat bonusi bo'ladi. Qaranglar. Bonusini sanaymiz bu yoqdan. Otish iloji bormi? Yopiq ekanda. Bu sotildi mo'ljalda. Sotildimi? Qanchaga ketdi bu? 8550 ga ketibdi akalar. Xo'p, chaqalog'i 75 km yurgan ekanmiz. Qaranglar, bonusini sanab beraman. Obshipkalari qadalgan, chexollari qadalgan. Xo'p, menimcha shumkalari bo'lgan, ha? Shumkalari bo'lgan. Gaziga nima o'rnatdi? Propanlarni o'rnatib qo'yishgan. Mana shu yangi tomonga o'tsam, maza qilib yuboraman-da. Bunda minus topa olmaysizlar, faqat bonus bo'ladi. Bu ham sizdanmi? Buni yili? Bu ham 25. Yo, bu tomonni bitta narsani esdan chiqarib qo'ydim-da. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasdan. Rahmat. Ha, listdan tashlab qo'yishgan ekan. 8550 ga ketgan ekan. Xo'p, salon faqat gazi 1, listi 2, obshipkalari 3, chexollari 4, gazi 5. Yo, gazini hisoblaymiz shekilli. Gaz nima? Bunisi 4 ta. Ko'pchilik salon o'sha anaqa zavodskoylardan chiqaring, yangilardan chiqaring degan akalarimiz diqqatiga ko'rsatib o'taman sizlarga. Xo'p, 33 kilometr yurganmiz. Shumka 5. 5 ta bonus bo'lgan. Yangi narsaga yana 5 ta bonus bo'lgan. Narxi 8,5 dan shu ko'ramiz. 8,5 kelishamiz, Naqdigami variant barter bormi? Ha, naqdga sotamiz. Variantga dev bo'lsa, barterga qilaveramiz. Xo'p, telefon 90lik 90lik 740 740 65 65 66. 66 ga aloqaga chiqinglar, chiroyli qilib kelishtirib berishadilar. Faqat plyus ekan, faqat bonus ekan. 5 ta narsa bonus. O'zi yangi narsa, yangi narsaga yana bonus ham bor ekanda, akalar. Bosib yuborish kerak, buni faqat minish kerak ekan, boshqa iloji yo'q. Boshqa usta yo'q u narsa. Yangi narsa. O'shaning uchun ham zavodskoy tomoniga kelsam maza qilib yuboraman-da, qiziqinglar. Bozoringizni bersin. Ha, uni oldik. Uni oldik. Aloqaga chiqinglar. Xo'p. Videoga olsak bo'ladimi aka? Eshitishmadilar shekilli. Ko'rib yuboramiz hozir. Qiziqqanlar bo'lsa. Koreyskiy aka. Aka, assalomu alaykum. Videoga olsak bo'ladimi? Bo'ldi. Bozoringizni bersin. Zavodskoy 20 ming yurgan ekanmiz. 24 yili. Sizdanmi? Videoga olsak bo'ladimi? 2024 akalar, ko'ringlar. Gazlari o'rnatilgan. Xo'p, ballonlari, Atlant akkumulyatorlari. Kraska qanaqa? Kraska bor. Strashning joyi yo'q-a? Xo'p. Bu yoqda barimizni o'rnatib qo'yishgan 20 ming pultlari bor ekan akalar. O, videoregistrator. Videoregistratorlarimiz bor, audio sistema joy-joyida. Listda tashlab qo'yishgan. Xo'p, shunda sizlarga bonus, pultlar o'rnagan, videoregistrator, bu yoqda gazlar o'rnagan, nimalarimiz bor. List tashlab qo'yilgan. Narxi qanaqa? 7,5. Kelishamiz, a? Variant barter bor. Dokumenti zo'r. Telefon 99lik 999 89 34 ga aloqaga chiqinglar, narx-navosini kelishaverasizlar akalar. Ideal holatda turibdi. Holatlari yaxshi holatda. Bozoringizni bersin aka. Aka, videoga olsak bo'ladimi? Qanilar, qaysi tomonga ketib qoldilar? Oldilar kelgunimcha. O, zontikdagi aka, assalomu alaykum. Videoga olsak bo'ladimi? Yaxshimisiz? Yillari necha ekan? Yangi. Ana sizlarga ko'pchilik so'raganida, ko'pchilik iltimos qilganida 28 tushunyapsizlar, 28. Xo'p. Nimani aytay, Chexollar tashlab qo'yilgan. Chexollar tashlangan. Gazlari o'rnagan. Gazlarni o'rnatib qo'yganmiz. Listlarni qadab qo'yishgan. Mana gazlari. Chaqalog'i faqat chaqalog'i bo'lyapti bu safar videoyimizda. Qancha deyamiz aka? 8,5 kelishamiz. Bugungi holat kursiga bo'yicha. Aha. Variant barter ozgina qo'yib beramiz. Ha, kelishamiz. Kelisharkanmiz unisiga ham. Xo'p, 90lik 214 74 74, 90lik 154 74 74. Videoni bitta pauza qilsanglar, polni to'xtaydi, o'sha любой bitta nomerga telefon qilib kelishaverasizlar akalar. Davron tech. Aloqaga chiqinglar, narx-navosini kelishinglar akalar, bosib yuborish kerak chaqaloqlari. Variant barteriga ham bor deyishyaptilar. 28 yurganmiz xolos, 28 kilometr. Gazlari o'rnatilgan. Xo'p, чехол lari qadalgan. Xullas, minishga tayyorlari bor ekan. Bozoringlarni bersin, qanday aka? Ketishdi. Oldim sizlarnikini. Ana shu refrigeratorlar bor ekanda, mana shuni olmadimda. Yo'q, mana men sizga Mana shu refrigeratorlarni olmadimda, mana shuni egalari yo'q ekan. Mayli. Xo'p. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, qaysi bir лобовой imiz заводской, orada shu yasalganlari ham chiqdi, корейский lari ham chiqdi. Yurakka jiz etgan bo'lsa, bosib yuborasizlar, aloqaga chiqasizlar. Davron Tech kanalidamiz. Murojaat qilsanglar, chiroyli qilib kelishtirib berishadilar.